Yo, hammaga assalomu alaykum, o'rtoqlar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, men o'zimdan karta создать qildim. Uni oxirida kirish yo'lini o'rgataman. Bu yerdan chiqa olmasanglar, chiqib bo'lmas ekan ko'rsanglar, mana portaldan chiqasizlar faqat. Bu yerga qaytib kirib bo'lmaydi. Eng qizig'i, bu yerda zombilar bor. Eng qizig'i, zombilar bor va mana bu yerdan оружие olib bo'lmaydi. Mana bu yerda o'zi tayyor оружия lar qo'yib qo'yganman. Bu yerda o'zi оружия lar tayyorini beradi. Mana bu yerdan xohlagan kiyimingizni qilasiz. Mana o'zingiz yasasangiz bo'ladi, mana bunday qilib. Mana hozir men senikini yasab beraman, ko'rasizlar. Qara, men seniki bunday. Bunday qilarmidi? Yo'q, oq turardi. Buni bunday qilardi. Esimda bo'lsa shunday, ha? Mana Messining kiyimini tayyor mana. Ko'ryapsizlarmi? Messidagi kiyimi tayyor. Mana bu yerda sizlar uchun love yozib qo'yganman. Mana bu yerda Narutoni effektlari bor даже, mana. Mana Narutoni effektlarini almashtirsanglar bo'ladi. Hozir qilib turaylik mana. Mana ko'rdinglarmi? Mana zombilar. Ular sizlarga birinchi tegmaydi. Mana agar ular birinchi sizlarga tegmaydi. Yaqiniga boradi. Sizlarni urishni boshlaydi keyin. O'ldirib qo'ymasdan tezroq o'ldirasizlar. Bu yerda ham shu narsalar. Bu yerda ham shu narsalar. Eng qiziq narsa ko'rsataymi? Hozir ko'rsataman, hozir. Bu yerda emas. Hozir ko'rsataman, qarang. Mana hozir ko'rib yomon jinni bo'lasizlar. Bu yo'lga kirishga yomon qiziqib qolasizlar. Droplarning ichida hech narsa yo'q. Mana bu narsani qaranglar. Mana bu narsani qaranglar. O'zim добавлять qilib, bu Free Fire'da ko'rmagan narsalar endi. Buni o'tsanglar bo'ladi, qaranglar. Free Fire'da добавлять bo'lmagan narsa mana shu holi. Buni faqat oldinlar tushunsa kerak o'zi yoki karta создать qilganlar. Uni ichida o'tirish o'zi odamga orzu. Odamga orzu, qaranglar. Hay, mana shu kartamni man создать qilganimni reklama qilmoqchiman. Ko'p odamlar kirolmaydi. Odamlar aytadiki, bu yo'lga kirib bo'lmas ekan deydi. Yoki topa olmaydi. Shu kirsanglar bo'ladi-yu, lekin parol marol yo'q. Shu nima qilsanglar bo'ladi? Agar osmondan tushmoqchi bo'lsanglar, hozir tushish kerak edi bu osmonga. Yerga yaqinroq bo'lsanglar, keyin tushishlaring mumkin. Hozir qaranglar, piknik tomiga nima qilasan? Manimcha tushmaydigan bo'lib qoldim deyman yana. Hozir qarab turinglar, tushmay qoldi. Hay, tushish qiyin ekan. Tushmaydigan bo'lib qoldi yana. Men telefonim qotyapti, shuning uchun. Hozir сразу yo'ldan chiqib sizlarga ko'rsataman. Nima yozsanglar chiqishini ko'rsataman. Hozir kopiya qilib sizlarga nima qilib beraman. Mana nima yozish kerak hozir. Mana o'zi shuncha odam kirgan, sizlarga hozir. Bu yerdan mana shunday yozsanglar chiqib keladi. Bu yerga kirasizlar, mana bu yerdan qidirish yo'li bunday qilasizlar. Bo'yna o'sha kopirovat qilgan narsalaringni bitta bosasizlar. Shuni qilsanglar mana chiqib keladi. Hozirdan kopirovat qilib oling, mana. Hozirdan kopirovat qilib oling. Hozirda ko'rib kopirovat qilib oling, keyin bu yo'lga kirsangiz bo'ladi. Nima qilasiz? Sologa играть bossanglar bo'ladi xolos. Buni komanda bilan o'ynab bo'lmaydi, один odam, bitta odam o'ynashi mumkin. Xolos, sizlarga yoqqan bo'lsa, like, obunani bosing va TJ Johakam Instagram, TikTok, YouTube, Telegram kanallarimga obuna bo'lib qo'ying. Просто Telegram kanalimni siz ko'rmagansizlar, holi uni ham reklama qilaman. TikTok, Instagram kanalimni shunday qilib reklama qilib ko'rsataman. O'sha yerdan ko'rib kirib nima qilsanglar bo'ladi. Ha, aytgancha men holi turnir boshlamoqchiman. Qachondir holi turnir gildiya turnir boshlamoqchiman. Yutgan komandaga 1 oylik voucher bo'ladi. 1 oylik voucher. Men bilasizlar, bitta komandaga man to'rttasi o'zi qancha pul bo'ladi? Qimmat u juda qimmat. Ha, xullas, hammaga bo'lmasam xayr o'rtoqlar.